Namangan viloyati adliya boshqarmasi va viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda haydovchi hamda piyodalarning huquqiy madaniyatini oshirish, yo'llarda tartibli harakatni tashkil etish va shu orqali sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida shaharning eng gavjum maskani bo'lgan Chorsu dehqon bozori hududida targ'ibot va tushuntirish ishlari olib borildi. Ushbu targ'ibot tadbirida Namangan yuridik texnikumining o'quvchilaridan iborat volontyorlar guruh ham faol ishtirok etishdi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, yo'llarda belgilangan tartib qoidalarga rioya etishingiz eng avvalo o'z xavfsizligingiz uchun muhim ekanligini unutmang.